Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli chorvachi xodimlari, Chinoz Uz kanali ashaddiy muxlislari. Hurmatli obunachilar, sizlardan iltimos qolardik, Samarqand viloyati Narpay tumani Ulus qishlog'ida transport almashtirish va stavbalar yangilash maqsadida o'pi byudjet bo'yapti. Hurmatli obunachilar, sizlardan iltimos qolardik, har bir telefon ovoziga 15 ming so'mdan naqd pulda telefon raqamingizga yoki plastkart tashlab berishadi. Bu yerda Ochilboy, Ahmad va Anvar degan akalarimiz o'zini kontrolga olishgan. Hurmatli obunachilar, o'z hissalaringizdan qo'shinglar. Xudo xolasa bir imkon boricha qo'llab-quvvatlashga umiddamiz. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli chorvachi xodimlari. Sizlarga mol bozoriga o'tdik, mollarni yaqinda yopzoqlamiz, barcha gashlarni boshladik. Hurmatli obunachilar, mana ona bolasiga sotildi. 17 million bo'ldi aka? 12 million bo'ldi. 12 million ona bola. Bolasi nima aka buni? Urg'ochi mana. Ona bola, xudo xolasa barakasi bo'lsin aka. Qancha sutga berdinglar? 10 ta. Aka toza sut olasiz aka. 10 ta sutga berdi. Olur, olur. Ol, yaxshi bo'ldi. Mana bo'ldi. Hasan boy telefon oldi. Ortiq bola. Ha. Mana bu yerda ham ona bola. Aka bu ona bola nima bolasi? Bolasi bu? Bolasi bu qacha? Necha oylik bo'ldi? Bunisimi 40 kunlik. 40 kunlik. Ona bo'l. Qancha suti bor bu jonivor? 11.5. 7 litr sutga berasiz. Qancha urasizlar? 11.5. 11.5 ga berishmayapti ona. 11.5 ga berishmay. 7 ta suti bor deyapti, 7 ta sutga. Ona bola. Ke, bozorlarni bersin charchamanglar. Gap yo'q mana. Assalomu alaykum, hurmatli og'a, yaxshimisiz? Ona bolasiga sotilyapti. Bolasi? Yuringchi anaqlarning bolasi. Novosi, necha oylik bo'ldi? Ha? Necha oylik? Bir oylik bo'lgan. Bir oylik bo'lmadi. Bir oylik bo'lmagan, ona bola sotilyapti. Nechinchi bolasi aka bu? 3-chi bolasiga mana. Chipor sigirlar. Qayerim ola akajon bu? Yangi bozor? Yangi bozor. Sizlarga bo'ladimi? Sizlarga bo'ladi. Yangi bozor degan akamiz mana. 3-chi bolasiga ham bolasi buqacha xudo xolasa. Qancha sutga berasiz aka buni? 8 ta. 8 ta sutga deyishadi mana. Yelinlarni olamiz. Yeb ichishlari joni? Joyidami aka? 8 ta sutga ona bola buqacha. Qancha so'rasiz aka buni? 14 ta 12 ta. 12 ta 12.5 ga berishmadi. Ona bola olaman deganlarga mana zo'rlar xudo xolasa. Ko'rinishlari. Oga qiziqqanlarga telefon raqam qoldirasizmi? Sotib yuborasizlar. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsa yeb charchamang. Hormay aka, assalomu alaykum. Hormaylar, mana ona bolasiga sotilyapti. Bolasi nima aka buni? Bolasi. Bolasi urg'och erkak? Erkak. Qancha xudo, necha kunlik bo'ldi? 1 hafta. 1 haftalik. 2 hafta. 2 haftalik. Qancha xudo xolasi? Nechinchi bolasi? İkinci bolası ki bana. Umumi görüşleri sigirimiz. Ya yetleri zor. Rengi para. Hayırı mı ola ki bu? Tasdil maç. Sırdarı böyle tasdil maç. Ye bir içi tane canı. So. Böyle görüşleri. Kaç üstü birisi ki bunu? Kaç üstü var? 10 tostu diyeceğiz bana yerinden olanız. 10 tostu ki. Ona bola, bolası bu kaçı. Kaç soru var şimdi? Narxi. 17 soru var sizlere. Bozor qancha qildi? 14 yaringa berishmadi, hurmatli obunachilar, chorvachi xodimlari, ona bola sigir. 5 tane jon so, bolasi bu qancha 14 sutga. Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi aka telefon raqamingizni? Ayting nomeringizni. 98. Nechilik? 90. 97lik 908. 19 53. Aloqa chiqasizlar, ona bola sotlar, xudo xolasa. Aka, bozoringizni bersin, charchamang, kuningiz xayrli o'tsin. Ona bolasiga sotildi mana, hurmatli obunachilar. Bolasi nima ekan? Urg'ochi. 11 million 800 bo'ldimi? 11 million 500 ketdi xudo xolasa. Qancha sutga berdinglar? 8 ta suti bor, 7 taga javob berdik. 8 ta suti bor, 7 taga. Yo'q, qarasizmi deymi yo'q? Yo'q. Gap yo'q aka, barakasini bersin, zo'r mol. Ranglari qora, bolasi mana. Charchamanglar aka. Olbeylar, assalomu alaykum. Ona bolasiga sotilyapti mana u. Chegara sotiladi. Bolasi nima ekan? Bolasi bu qancha? Nechi kunlik bu? 10 kunlik. 10 kunlik bu qancha mana. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi, 8 suti bor. Yerinlar mana xudo olamiz, uzun uzun sotib olaylik, uzun uzun ekan mana. Qayerim olasiz?
Guliston. Guliston. Sirdaryo viloyati Guliston, ha? Yebishchi tanajoni 100% javob ekan. Qiziqqan ko'kalarimizga Sirdaryo mol bozorida ona bola zo'rlar. Bolasi bu qancha? 8 tushga javob berishadi. Do'stlar, qancha so'rayapsizlar bundan? 12 million 400 qilyapti. Bozor 12 million 400 qilyapti. O'zingizlar qancha so'rayapsizlar? Assalomu alaykum. 13.5. 13.5 so'rashyapti, 12 million 400 ga berishmadi. Qiziqqanlarga ona bola olaman degan telefon raqam qoldiramizmi? 77lik. 275 14.24 aloqa chiqasizlar, shu ona bola sotdilar, xudo xolasa. Do'stim, bozoringizni bersin, charchamay kuningiz xayrli o'tsin. Bayramlar bilan bir bor. Assalomu alaykum, hurmatlilar. Hurmatli og'a-jon, ona bolasiga sotilyapti. Bolasi nima shep? Bolasi buqacha, mana uni ko'rishlari. Necha kunlik bu jonivor bolasi? Dushanba kuni 1 hafta bo'ladi. Dushanba kuni 1 hafta bo'ladi. Mana umumiy ko'rish sigiri. Nechinchi bolasi? 97. 4-chi bolasiga Sirdaryo viloyatining moli. Baxt shahridan. Yebichi tanajoni. Sog', xudo xolasa. Ona bola sotilyapti. Qiziqqan. Qancha usti bor jonivor? Bolasidan, bolasidan tashqari 7 ta sutga berishadi. Xudo xolasa, yebichi tanajoni sog', bolasi bu qancha? Sirdaryo viloyati Baxt shahrining moli. Qancha so'rayapsiz ona bolaga? 14 so'rayapsiz. Qancha qildi bozor? 11 so'rayapman. 11 qilyapti, xudo xolasa. Qiziqqan ko'larimizga ona bola olaman deganlarga mana ona bolam zo'rlari. Bolasi bu qancha? 7 sutga berishadi. Telefon raqam qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting nomeringizni. 90lik. 686. 686. 67. 97. 97 ga aloqa chiqasizlar. Ismingiz? Abror. Abrorga akamiz mana xudo xolasa sotildi. Aka, charchamang, bozoringizni bersa kuningiz xayrli o'tsin. Sizlarga javob, savollarga tarjima. Bir hafta javob berasizlar. Xuddi shunday. Charchamang. Assalomu alaykum, salomat qo'y. Kim? Husniddin aka, sizga salom ekan. Amakalar bo'lar ekansiz, akamiz o'zlar mana. Charchamang shep. Bayramlar bilan ta'mir bo'lar. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, do'a, yaxshimisiz? Mana ona bolasiga sotilyapti mana. Bolasi nimaga do'a buni? Bolasi bu qancha, xudo xolasa? Nechinchi bolasi? 3-chi bolasiga xudo xolasa mana bu qancha? Umumiy ko'rinishlari ola sigir. Qayerdan oldi do'a bu? Chinozdan keldinglar. Yebish tanajoniga javob. Qancha usti bor? 10tadan oshdi. 10tadan oshdi, yerlarni olamiz. 10tadan oshdi usti bolasi bu qancha xudo xolasa? Yebish tanajoni sog'. Qancha so'rayapsiz bunga? 14.5 so'rayapsiz. Qancha qildi? 12 million 900 ga bermadingiz. Qiziqqan ko'larimizga ona bola olaman deganlarga ona bolam zo'rlar. Bolasi bu qancha? Tog'a, bozoringizni bersa charchamay kuningiz xayrli o'tsin. Ona bola. Bo'ylari 1.10, 1.15 chiqadi. 1.20 deylik. Charchamaymi tog'a? Assalomu alaykum, hormaylar. Ona bolasiga sotiladi, savdo bo'yapti ekanmiz. Bolasi nima ekan buni? Bu kishi ortga qaytar ekan. Men qilganim yo'q ekan. Sog' ha, bolasi? To'rt kishi. Bu qancha? Necha kunlik bu? 10 kunlik. 10 kunlik bu qancha? Nechinchi bolasi? Birinchi bola. Birinchi bolasiga ona bola bu qancha? Qancha usti bor jonivor? Atog'a 10 ta usti deyishadi. Yebish tanajoni? Javob. 5 million yo. Qancha so'rayapsiz? 12 so'rayapsiz. Qancha qotdi og'a? 98 qotdi ekanlar. 12 so'rayapsiz ona bolaga ona. Qayerdan bola aka? Qarabir. Sindarabodda ekan o'zlari, xudo xolasa. Molodes, mana Sindaraboddan kelishdi. Qiziqqanlarga telefon qoldirasizmi aka? Sotib olasizlar. Bugun sotib yuborsak xudo xolasa. Aka, bozoringiz bo'lsa ham charchamang, kuningiz xayrli o'tsin. Bayramlar bilan. Ko'ringiz sizlarga. Shunaqa desam bo'ladi aka. Ona bolasiga sotilyapti mana. Ona bolasi nima aka buni? Bolasi urg'ochi. Necha kunlik bo'ldi? 1 haftalik. 1 haftalik. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi. 4-chi bolasiga ona bolasiga sotilyapti, ranglari qolay mana. Qinig'idan xudo xolasa. Aka, yer qancha usti bor jonim? Yerni ko'rsak ekan. 15 litrga javob berib yotgan. Yeri vash katta vanna. Qiziqqan ko'larimizga yerlar vash dahshat mana. Ona bola olaman deganlarga zo'rladi keldi. Aka, qayerdan moli bu? Sirdaryo viloyati. Yebish tanajoni sog'. Qancha so'rayapsiz? 18 million so'rayapsiz. Bozor qancha qildi? 15 million 600 ga bermadingiz. 15 million 600 ga berishmagan sigir mana. Qiziqqan ko'larimiz, ona bola yerini vaqti dahshat. Aka, telefon qoldiramizmi? Ayting nomeringizni. 90lik. 106. 93-97 ga aloqa chiqasizlar, shu ona bolasiga sotdilar, xudo xolasa. Aka, bozoringlarni bersa charchamanglar. Mana. Yildan dahshat bo'lsa kerak. Bu
hurmatli obunachilar, ona bolasiga sotiladi. Mana bolasi erkak. Bolasi bu qacha? 5ta 6ta suti bor. 5-6ta suti bor. 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. 11 yarim bozor qilyapti, 12 buzi sotaman. 12 buzi sotasiz. Azgina qo'shib sotasiz, xudo xolasi. Xudo hozir qo'shib beraman. Qolalik. Umumiy ko'rsa. Dehqon deb o'ylik. Dehqon o'ylaysiz gapi. Qancha suti bor? 5-ta 6-ta. 5-6 sutgacha mana yerlarni olamiz. Sasuklar ham ishlaydimi aka? Yerlar hamma joyidami? Joyida akajon. 4 ta ochiq. Ketmaydi, suzmaydi. 15 günü garanti veremem. 15 günü garanti veremem. 500 lira kolasın aldığından. 500 lira kolasın da hükümetli haridorlar. Mallı 10 gün bir katı renge pulunu veriyoruz da. 15 günden geyin. Bu da kolasın bana kısıktan. Kayırı mı ola gözü bu? Gülistan. Sırdaya Gülistan. Gülistan. 25 tane canı sağ ol. Maşina bozar. Gülistan maşina bozar. Maşina bozar. Kısıktanlar ki ona bol olamadık. Telefon kaldıramız bakın. Evet. 99'lik. 99'lik. 0.88. 0.88. 86.92. 86.92 alakası kazılar. Şu ona bol asadla kuda kalasın. Kuda kalasın. Siz bizim adınız? Ümit. Ümit Ege. Ümit Ege bozar izi versin. Gülistan. Şuna sus kanal. Şuna sus yaş. Serçeme bakın. Bunlar yarım bozuk. Ona bola satılıyordu. Bolası ne kanka? Kurgaçı neç günlük bu? Çocuğa. Kurgaçı bu dağıtçı. Neç günlük diyecek ki? Oldu başka bir soru. Tur haftalı. Bir aileye kendi. Bir aileye bu. Neçinci bolası bu? Birinci bolası ki? Ona bola satılıyordu da kalası. Hayır mı ola ki? Leyliniz. Sırdara uleti leyliniz. Kaç üstü var? Kaç üstü var? 5'te sütü var diye bana yerinden olamaz. 5'te sütge, bolası urgacı. Kaç soruz? Kaç? 12 soru. 12 soru olsun, bozar 10 kıldı, verim hadi. Kıldı, bozar. Madde ona akıllar. Ona bol olamadığı yerler gel bana. Orkadan kuruşlar olamaz. Oranı sonra kan, kıyın alıyormuş. Ne var? 5 tane canı sok. Bolası urgacı, 5'te sütü 5'e. Kızıkallar ki telefon kaldıramız üstü. Telefoncu kaldırasın mı? Böyle. Diploma geldi. IT numarası. 95'li. 809. 98. 95. İsminiz? Dostum. Dostum, bu arada bir sene çerçeve günü hayırlı olsun. Ona bola bana. Hormela assalomu alaykum. Ona bolasiga sotiladi. Bolasi nima ekan? Bolasi. Bolasi urg'ochi. Nechi kunlik bo'ldi? Bir hafta. Bir hafta. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Birinchi bolasiga yosh bo'ladi sigir, ha? Mana yillardan oldin joni. Qancha suti bor? 5 tusga 5 erkak. Kichkina jussasi. Qayerda bo'ladi? Sirdaryo ham bo'ladi. Bu kichkinagina ona bo'ladi. Bitta ro'zg'orga o'zi qimirlatadigan ro'zg'or bo'lib mol ekanda. Qancha so'rayapsiz? 9 million. Qancha? 7 yarim. 7 yarimga bermadinglar. 7 yarim millionga berishmadi. 9 ming so'rayapsiz. Bolasi urg'ochi. Nechki edingiz? 1 haftalik. Yosh narsa, qiziqqanlarga, ona bola olmadiganlarga 7 yarimga berishmadi. Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi? Ayting o'zingiz. 94li. 162 95 21 ga aloqasi ona bola sotiladi, xudo xolasa mana. Hurmatli obunachilar, ona bola olmadigan kichkinagina ro'zg'or bo'lib, ona bola sigir. Qoragan yurish qiynalamiz. Usulimiz hurmatli obunachilar. Shey bozorni bersin, kulit xayli bo'lsa, charchamayman akani o'zi. Mana shu aka bo'ladi. Charchamayli do'stim.